2008 yılda Farg'onaga period bo'lib kelganman. O'shandan keyin o'sha xizmatimdan boyinda men fura ushlaganimda, shu furani hech qanday nima deydi, Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan, ya'ni chegara qo'shinlari ofitserlari tergovchi bo'ladi-da, furani davlat foydasiga, ya'ni davlat byudjetiga pullarni o'tkazib berish kerak. Furani nima uchun ushlagansiz? Chegara tartibini buzgani uchunmi? Ha, ular noqonuniy ravishda chegarani aylanma yo'llar orqali buzib o'tayotgan paytda men ularni ushlaganman. Ushlab deganda shu ma'no tushuniladi. Tushundim. Qachon bo'lgan bu hodisa? Qaysi chegara nuqtasida bo'lgan? Bu hodisa 2012 yil aprel oylarida bo'lgan. Aha. Furani ushlaganimda, haliga aytgandek qonuniy chora ko'rish uchun xizmatni yana davom ettirishim kerak va tergovlarni jarayon qilishim kerak. Hujjat rasmiylashtirish uchun. Kecha soat 22:00 da qo'lga tushgan bo'lsa bu fura, endi o'zingiz o'ylab ko'ring, menda 3 oy vaqtim bo'lishi kerak. Hujjatlarni rasmiylashtirish yo'q, nimalarga topshirish. Qonun bo'yicha shunaqami? 3 oymi muhlat? Xuddi shunday. 3 oy, 3 oydan keyin agar nima bo'lsa, sanksiya berib, uni cho'zdirish ham mumkin-da bizda. Bizda chegara qo'shinlarida unaqa emas. Ayrim joylariga nima ko'rsatilgan, ya'ni qisqa muddat ichida tez aniqlab, o'sha buzg'unchilarni topib, qidiruv guruhlarini tashkillashtirib, ya'ni qo'lga olish kerak. Bu buzg'unchilar kimlar bo'lgan? Bu furada nima bo'lgan ichida? Endi qarang. Kontrabandami? Ichida, ya'ni haydovchisi rus millatli fuqaro bo'lgan. O'zi toshkentlik o'sha odam, rus, Aleksey degan odam edi. Vot. Men uni hujjatlarini so'radim. Hech qanaqa hujjatlari yo'q ekan. O'z so'zidan Aleksey deb o'zini tanishtirdi. Ichida 10 tonnadan ortiq nima bor? Zelim mahsuloti bor. Bizdan Qirg'izistonga o'tadi, zagatovka qilinib o'tadi Qirg'izistonga. Qirg'izistondan hujjatlar rasmiylashtirilib, o'sha O'zbekistonda o'sha paytlari rastamoshka qimmat edi, Qirg'izistonda arzon edi Rossiyaga ketish uchun. Shu maqsadda olib o'tiladi-da bizdan tovarlar. O'sha paytda siyosat shunaqa edi. Ya'ni rastamoshkamiz qimmat bo'lgani uchun ulardan chiqib, ulardan dokumentlashtirib Rossiyaga chiqib ketiladi. Вот ular nima qilishdi? Bo'zxona xodimini chaqirtirdim, kelmadi. O'zimizni rahbariyatni chaqirtirdim, o'sha milliy xavfsizlikdan hech kim kelmadi. Soliqni chaqirtirdim, hech kim kelmadi. Kecha soat 2 bo'lyapti. 2 da endi men post boshlig'i bo'lsam, sanasaydimmi, ya'ni biz boshunchalik o'sha qarorlarga asosan hujjatlar yana qo'shimcha rasmiylashtirishga haqqim bor. Buni men o'sha 400-chi qarorga asosan Vazirlar Mahkamasini, ya'ni musodara magazinga topshirdim. Ya'ni u Qushmatov degan rahbari bo'lgan o'sha musodara magazinining boshlig'i. Unga topshirdim, ya'ni vaqtincha saqlash uchun. Ko'rasiz? Buni topshirdim. Kecha soat 2-3 dan keyin ertalab uxlayman-ku. Soat 9 o'tirib o'sha bolani rosa so'radim, topolmadim. Keyin abeddan keyin maxsus xodimlar keldi-da, bor hujjatlarimni olib ketishdi. Hujjatlarimni. Kim bu maxsus xodimlar? Maxsus xodimlar qayerdan keldi? Maxsus xodimlar milliy xavfsizlikning ichida maxsus xodim maxsus bo'lim bor. Ya'ni chegara qo'shinlarini nazorat qiladigan organ. Rejim. Da. Uni asobadel deyishadi. Вот. Ana o'sha o'shandan kelishtirib hujjatlarimni olib ketishdi. Keyin men Furam xon deb yaqqa-yaqqa rosa yugurdim. Topolmadim. Chunki mandan o'sha ushlagan paytimda aloqa xati bilan Toshkent axborot, ya'ni 02 ga registratsiya qilinadimi? 02 ga registratsiya qilinadi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa bizdan 02 ga o'xshagan registratsiya qilinadi deganimiz bor. O'sha kitobda o'sha furum ushlanganlik to'g'risida batafsil qo'shimcha ma'lumot beriladi. Ya'ni первичный ma'lumot deydi buni. O'sha ma'lumotni berib qo'yganman, ular mendan so'rashyapti. Qani fura? Ya'ni chegara qo'shinlar qo'mondoni mendan o'sha furani so'rashyapti. Keyin furani boshladim. Qayerda? Qarasam bu bola endi bu Vazirlar Mahkamasi yana 200-chi qaroriga asosan 30 millionga sotish maqsadida chunki zelin buzilib ketadi, yana 3 kunlik, 4 kunlik vaqti bor. Agar uni vaqtida sotib davlat byudjetiga o'sha pullarni tushuntirmasa, bular o'zi nima deydi, zelin mahsuloti uchib ketadi, to'g'ri, kuyib ketadi.
o'sha qarorga asosan nima qiladi, sotayotgan paytda 30 millionga sotayotgan uni SB xodimlar keladida uni bosib olib ketishadi, podvalga tiqishadi. O'shandan keyin menga boshlanadi tuhmat. Tushunasizmi? Nima deb tuhmat qilishgan? Tuhmatlar boshlanadi. Ya'ni menga to'rtta modda qo'yiladi va o'sha 24 soat ichida O'zbekistonni tark etib ketish to'g'risida anaqa beriladi. O'zbekistonni tark etish to'g'risida. Nima uchun? Endi nima desam ekan? Sizga ayblov qo'yayotgan bo'lsa, sizni tergov qilishi, sud qilish kerak emasmi? Nega O'zbekistonni tark etish shartini qo'yishgan? Sud bo'yicha tushuntirib beraman. Endi qarang, sud qanaqa bo'ldi? Sud boshlandi. Sudyaga men hujjatlarni rasmiy ko'rsatib berdim. Mana bu 200-qavat, mana 400-qavat, mana bu 182-chi jinoyat kodeksining moddasi bo'yicha, mana falon narsa bo'yicha deb barcha nimaki hujjatlar bo'lsa, o'shalarni taqdim qilganman. Sudyaga. Sudya nima dedi? Prokurorga qarata men qo'l qo'ymayman bunga dedi. Bu fuqarolik sudimi yoki harbiy sudmi? Qayerda bo'lgan? Yo'q, harbiy sud bo'ladi. Qayerda bo'lgan bu sud? Rahmonov Farg'onada bo'lgan. Farg'onani nima deydi? Harbiy okrug sudida bo'lgan. Mana shunaqa biz qonuniy harakat qilganmiz-ku desam, u aytayaptiki, san dedi, furani ushlab olgin. Sani fura qutqaradi dedi, advokat aytdi. Nega desam, fura dedi juda katta odamni yuki bo'lgan dedi menga. Shuning uchun sani qutqaradi u fura dedi. A sizni o'zingiz bu fura haydovchisini ushlaganingizda aytmadimmi kim odam ekanligini? Gap so'zlar tarqalib ketdi. O'sha boshxonani boshqa uchalinadan kelganlar, uzoqdan qarab kelib ketib yurganlarni men qulog'imga eshitildi. Shu yerdagi mesnilar opani yuki deyishdi. Opa kim? Opa deganda o'zingiz bilasiz, Gulnora Karimova deyishgan. Lekin bunga ishonchim. Endi o'zi masalan mana chegarada xizmat qilgan paytingiz, o'zingizni praktikangiz, tajribangizda qanaqa bo'lgan? Ma'lum odamlarning yuklarini, ma'lum odamlarga tegishli mashinalarni to'xtatmaslik haqida qanaqadir ko'rsatmalar bo'lganmi sizlarga? Endi bular bor-ku. Mana ko'rsatmalar qanday bo'lardi? Sochim biz katta odamlarimiz, o'sha problema deymiz, boshqa ular aytishmasdi. O'sha mesnilar hal qilardi. Misol uchun Ilhom degan yigit bor edi o'sha paytida, generallarni, o'sha vazirlarni uchirib yuborganda, o'sha ko'zim oldida men vashi tom ketib qolgan bu vaziyatni ko'rib, buni men sudda ham, yaqinda sudim bo'ldi, sudda ham aytdim-da, men dedim, nimaga bu odamni tanimayman deb aytdim deganda, chunki bu odam juda mana shunaqa odam, vazirlarni ham dedim, uchirib yubordi ko'zim oldida, davlat sirini qayerdan biladi bu bola, yoki nechtatni ishlaganmi bilmayman, lekin bu bola chegaradan yuk o'tkazardi. Mana o'zingizda ham qanaqangizda yozilgan o'sha chegaradan yuk o'tkazib, mana shunaqa menga pora bergan deb turib bitta qog'oz yozib bergan, sizlar shunga ishonib mani ayblov e'lon qilyapsizlar. Mana shu ishlarni, o'sha davlat sirini qayerdan biladi? Men bu odamdan qo'rqaman, chunki o'sha paytida u aytgan gapi gap, nima desa tanki uchadi desam uchadi deyman, nima deyman, o'sha odamlarni ko'rsatmasiga asosan bizani mana shunaqa chegara qo'shinlaridan uloqtirishgan, tushunyapsizmi? Chegara qo'shinlarida ishlab yurgan paytingiz siz o'zingiz shunga o'xshagan topshiriqlarni, noqonuniy topshiriqlarni bajarganmisiz o'sha davrdami? Aha, albatta. Nimalarni o'tkazgansiz chegaradan? Man birinchi safar boshida yo'q deganman, keyin menga asobadeldan telefon qilishdi, o'sha akani kering dedi. Keyin u aytgandan keyin xo'p dedimda, men otam bilan qaytarda yana uchrashdim. Borsam endi to'rtta o'sha man delamda yozilganda o'sha to'rtta nima shaftoli, barobatlar, o'sha moshina nimalar yuklar, ya'ni meva chevalar O'zbekistondan qo'shni Qirg'izistonga chiqarish to'g'risida. Keyin man nima qilardim, boramanda o'zimni ustimdagi serjantga aytardim, bugun kechqurun Ilhom degan mana shunaqa yuki bor, o'sha asoba birontaga yozib qo'y, agar biror narsa bo'lsa sizga javob beramiz, chunki uni buyrug'i deb man unga tushuntirganman o'z serjantlaringgada, qo'l ostimdagi serjant. Keyin nima qilganmiz, o'sha odam kelar ekan ertasi kuni, endi man poylab o'tirmaymanku bularni qachon o'tkazar ekan deb, man buyruqni beraman, chiqib ketaman. Ertasi kuni kelsam serjant aytayaptiki, yo'q dedi, man dedi ishdan
Nima bo'ldi san? 20 ta damas bilan kelishdi bular deydi. Men jinna bo'ldim bularni to'g'ri qilsa o'tkizmasdan. Kechqurun yana qilishdi telefon. Bu midi? Yo'q, o'ldik, qildik. Qolon bo'ldi, to'yon bo'ldi deb. Ha, xo'p. Bular 20 ta olib kelyapti. To'rtta degandi. Nima bo'lyapti desam, "Ha, kelishinglar" deydi. Boraman. 16 ta deydi, 12 ta deydi. Keyin u yoqda qilib, mayli asobadin yuzi yana bo'lmasin deb turib 8 ta nuqta qilib, o'sha joyda ruxsat nima? 6 ta, 4 ta yoki mana shunaqa soni chiqqandan keyin yuk o'tib ketadi-ku. Ertasi kuni yana o'sha serjant manga o'qiladi. Iltimos dedi, man dedi boshqa joyga period qiling. Ha, nimaga desam, xalq yoqdan chiqyapti, nega asobadin yuki o'tadi, bizaniki o'tmaydi deb. Bu damasni ichida nima bor? Bu damaslarni ichida. Shaftolar bor, shafto. Xurmo, shaftolar, yana nima? Meva olib o'tishgan Qirg'izistonga. Meva. Rasman ruxsati yo'q edi olib o'tishga bularni. Endi bilasizmi, bularga bizaga 10% uchun to'lab o'tish kerak. Keyin bularni maqsad, bilasizmi? Ularni maqsadi mana shunaqa juda katta odamlar orqali chegara hududimda pul ishlashyapti. Menda miyamda mana shu narsa fikr bo'lishi kerak bo'lgan narsa ekan bu, tushunasizmi? Ya'ni mani atrofimdagilar hamma poraxo'r, keyin man nima qilaman? Ularga qo'shilib men ham chegaradan soqqa qilishim kerak ekan degan miyamga o'tirib qolishi kerak. Mana asoba deb soqqa qilayotganini ko'rsatib berdi. Ezbi ko'rsatib berdi, keyin komandir chat ko'rsatib berdi, keyin man barobatda hammasi mana shu chegara. Lekin men o'yin ekanligini shu paytdan yaxshi tushunganman. Siz o'zingiz dolya olmaganmisiz bu odamlardan? Yo'q, yo'q. Men javoban nima qilganman, bilasizmi? Qarang, mana xalq aytayaptiki, nega buni ham yuk o'tyapti, asoba dinlarni yuk o'tyapti, janiki o'tmaydi deb xalq nima qilyapti-yu, ovoza qilyapti. Ularga ya'ni mahalla raisi tom orqasida 0-6 sotik yer uchastkasi bor degan berardi. Keyin men ularga mineral o'g'it olib chiqishga ruxsat berdim. Ko'rasizmi? Mineral o'g'it. Keyin bular nima qiladi? Ana o'sha orqali menga pora berishdi, yana qilantirish uchun hamma kuchga kirishganda, shu stok mana shu yerdan yo'q qilish bo'lgan. Tushunasizmi? Siz kontrabandaga qarshilik qilganingiz uchun sizni yo'qotmoqchi bo'lishgan demoqchisiz. Ha, men bularga chegarada o'sha hech kimni ishlatgani qo'ymasdim. Hech kimni. Qaysi chegara nuqtasi bu? Bu Farg'onan, Lag'on, Gurpiyon, Polmon mana shunaqa chegaralar. Eng achinarlisi bilasizmi? Kuchaytirishga kelgan guruhni jo'natishgan yonimga. Ular yuk o'tkazishayotgan nima necha marta qo'lga man chegarani yuk o'tkazmaysan deb. Ana o'sha o'tkazavergandan keyin qo'liga qurolni berib, mashinasiga o'tqizib, ko'chaga o'zi bitta gruppani. Ya'ni uni so'lab ko'ring, vorozonniy gruppa, ya'ni qo'llangan guruh qarovsiz. Qarovsiz, ya'ni ularni hech qanaqa nimasi yo'q, ko'chaga chiqarib haydab yuborganman. Keyin boshliqlar mana o'sha haqiqatda mana siyosat yo'qa hech kimga ishlatishga ruxsat bermayman deganda eshitsin bular deb degan ma'noda bularni haydab chiqarib yubordim. O'sha kuni kechasi kelib hammasi bunaqa emas, bunaqa bu короче, qulomiyamni yeb yana qaytarib o'sha joyga kreslga o'tkazib qo'yishdi mani. Chunki men o'yinlardan charchadim, bo'ldi, ketaman deb raportlar ham yozdim. Toshkentga o'sha chegara qo'shinlari rahbariyatiga, Toshkentga milliy xavfsizlik xizmati rahbariyatiga murojaat qilib ko'rganmisiz? Bu narsalar haqida aytganmisiz, ularga bildirganmisiz? Qarang, bularga bor-ku, mana. Menga chiqyapti. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Mana boshlig'im bor, to'g'rimi? Ular qizi bor. Ularni ham boshlig'i bor. Kimga aytaman? Bir mana shu ishni qilayotgan bo'lsa. Ko'rasizmi? Mana shunaqada tsipochka ketgan tepaga. Qayga kirib ketsangiz borib, vashi pouchini chiqa olmaysiz. Mana shunaqa hudud bo'lib qolganda u joy. Islom Yunonov raport yozib berdim. Keyin ular qabul qilishmadi bu raportni. Keyin nima qilsang qil, mana senga. Lekin bilganingni qil deb yana chiqib ketdi. Men bu bolalarga qo'liga voleybol to'pini berardim. O'zim chiga qildim, lekin o'sha jo'natgan odamlarni chegara qo'ymasdim. O'ynashardi, boshqa qilardi. Короче, o'zini eplayman qo'y. Menga o'sha chegarada soqqa qiladiganlar kerak emas.
Çünkü bunların taktikası sigaretçilerini nima qilardi? Yani miyasiga o'tkazib, soqqa qilyapti. Men atrofingdagilar sanin soqqa qil deydi. Ular tirtirardi keyin soqqa qilganing shunaqa siyosat qilishgan. Biz chegarachilar egasiz tovar moddiy boylik qo'lga olamiz, ya'ni noqonuniy kirib kelayotgan tovarlarni oldik deylik. Endi ularni biz nima qilishimiz kerak? Qonun hujjat asosida qani xuddi shunaqa qilib musodara magazinga topshirib, keyin egasiz deb turib fuqarolik sudi bizga egasiz deb hukm chiqarib berganidan keyin biz buni davlat byudjetiga pul ishimiz kerak. A bizda bu narsa bo'lmadi. Faqat bu ishni chegara qo'shinlar bo'yicha bitta ofitser o'sha ishni qilganman i qolgan ofitserlarga mana shular qilaylik. Chunki buyruq bergan odam qamal yoki period bo'lar, boshqa bo'lar. Qonun qamalmaydigan, buzilmaydigan hech qayerga ketmaydi. Chunki biz qonun ishimiz kerak deb ofitserlarni to'pladimda man. Ya'ni siz O'zbekiston chegara qo'shinlarini, sobiq milliy xavfsizlik xizmatini, prokuraturani, bularni hammasini jinoyatga sheriklikda, korrupsiyada ayblayapsiz, shundaymi? Xuddi shunday. Qo'lingizda dalillaringiz bormi? Ha, o'sha hujjatlarni sudyaga ko'rsatdim. Mana dedim. Men dedim, mana shunaqa 115-chi aloqa xati degan siz qo'lingizdagi to'xatdan minglab topshirganman bizga berayotgan noqonuniy dedim buyruqlar dedim. Bu yerdagi buyruq bergan odam yo'q, qamaladi yo'q, falon bo'ladi yo'q. Men dedim, qonunni bajardim deb sudyaga ko'rsatdim. Nima dedi sudya? Sudya men qo'rqmayman deb turib ketdi. 15 kundan keyin 20 kundan keyin qo'limga tumini berishdilar-da, bor ket. 24 soat olib ketdi deb shuncha bilan ketgan mana. Ya'ni ishdan ketdingiz? Yo'q, qo'limda sud hukmi bor. Mana shu narsalarni olib chiqqanim uchun mana hozirgacha mana 5 yil 6 yil bo'ladi. Hali muammo bo'lib qolib ketyapti. Ish yo'q bu krasniy dedi buni. Qizil modda degani hech kim ishga olmaysa ekan bu modda bilan. Hozir chegara qo'shinlarida ko'p narsa o'zgargan deb o'ylaysizmi chegara qo'shinlarida? Mana siz ketgandan beri. Qaranglar, hozirgi yurtboshimiz men o'sha odam juda ham hurmat qilaman, olib borayotgan siyosati vaqti juda ham to'g'ri. Sababi mana o'zingiz o'ylab ko'ring, o'sha davrda bizlar qo'shni davlatlar bilan juda yomon bo'lgan ekanmizda. Buni Moskvaga borib, o'sha psixolog nimalar bilan politik geopolitiklar bilan suhbatlashganimda menga juda ko'p yaxshi ma'lumotlar berishdi. Sababi qarang, hozir o'sha davrda oldingi doktrinani aytmoqchimanda, qo'shni davlatlar bilan yomon munosabatda bo'lganimiz evaziga mana Orolda dengiz qurib ketdi. Qarang, Orolda dengiz qurib ketdi. Bu hozir sandan bo'ldi, bundan bo'ldi degan gapning umuman keragi yo'q. Chunki hozirgi prezidentimiz mana shu narsalarni bila turib qo'shni davlatlar bilan yaxshi bo'layapti. Lekin siz o'zingiz chegarada ishlab yurgan paytingiz shu siyosatni, o'sha chegaralarni yopib qo'yish siyosatini to'g'ri deb o'ylagan, shunaqami? Endi biz o'sha paytda zombi bo'lgan ekanmizda. To'g'ri deb ishongan. Shu siyosatni bajarib. Terrorchilardan himoya qilyapman deb o'ylaganmisiz chegarani? Na, o'sha paytlari dushmandan himoya. Yo'q, men o'zim to'g'risini aytsam chegara hududlarga qurol bilan chiqmas edim. Chunki askarlarim qurollantirib chiqardim. Sababi men askarlarga aytardim, qo'shni davlat bizga qo'shni Qirg'izistonda dushman emas, bizda do'stona aloqamiz bor deb ularni juda ham haligi siz aytgandek qilib askarlarni tarbiyalamaganman. Chunki unaqa bo'ladigan bo'lsa xuddi Afg'onistonni chegarasini qo'riqlagandek bo'lib ketardikda, rejim bo'lib qolardi.